Javob beraman, Navoiy shahrida bunaqa somsani yemagansiz. Sababi bu boshqacha somsa. Boshqacha kayfiyatim, niyatim, vaziyatim. Boshqacha kayfiyatim, niyatim, vaziyatim. Boshqacha tushdimi tesh kulcha, tushundimi kim pochcha, achchiqligin dovcha, otdimi to'pponcha, bormikin vijdoncha, sochar odam. Ko'rib turgan mana shu setingiz, yaqinroq keling. Somsani narxi o'zi 15 ming so'm. Bunga qarang, somsani kattaligiga. O'qi, buni ichidagi go'shiga qarang. O. Somsa 15 ming so'm. Sho'rva, sous, choylari bilan. Lekin mana shu hammasi sizga 35 ming so'mga tushadi. Lokatsiyani yana bir bor tushuntiraman. Eski shahardan Samarqand yo'nalishiga qarab ketishda Shohsaroy to'yxonasi yetmasi, boshqacha somsa. Mana. Boshqacha kayfiyatim, niyatim, vaziyatim. Boshqacha.